Dunyoda bir kasb bor, o'qituvchilik. Qolgan kasblar uning hosilasidir. Ustoz. Biror kimsa yo'qki, uning sabog'isiz kamolga yetsa. U misli zimiston qalblarga taralgan ziyo kabidir. Bugungi qahramonimiz ilmdan mash'ala tutgan muallim, mehnat shuhrati ordeni sohibi Abdurauf To'layev. Olmaliq shahar kasb-hunar maktabida tarbiya fani o'qituvchisi bo'lib faoliyat yuritayotgan Abdurauf To'layev har tong ta'lim maskani sari oshiqadi. Inson hayoti davomida uni taqdirini, baxtini, omadini belgilaydigan narsa u tanlagan kasbga bog'liq ekan. Ayniqsa men 1967-yilda o'rta ta'lim maktabini bitirgandan keyin orzuyim teatr va kino aktyori bo'lish edi. Toshkentdagi teatr va rassomchilik dizayner institutiga hujjat topshirdim. Men bilan barobar topshirganlarda qaysidir musiqa asbobini chalish qo'lidan kelar ekan, faqat meni qo'limdan kelmagani uchun yiqildim. Masalan, O'zbekiston xalq artisti Tesha Mo'minov bilan imtihon topshirganman, abituriyent bo'lganman. Shunda qattiq xafa bo'lib ko'chada turganimda otam ikkinchi jahon urushi qatnashchisi qattiq xafa bo'lganimda aytdiki, to'xtab tur o'g'lim dedi, buni yo'l olsan dedi. Yetilib meni Nizomiy nomidagi pedagogika institutiga olib borib, filologiya fakultetini o'zbek tili adabiyoti fakulteti yo'nalishiga topshirdi. O'g'lim dedi, sen dedi Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, 20-chi asr o'zbek adabiyoti mashhur romanlar va dramalarni tahlil qilasan. O'shanda rollari bor, o'sha rollarni ijro etib o'zingni orzu havasingda amalga oshirasan. Muqaddas sahna bor, bu xonadagi doskani oldidagi muqaddas sahna hisoblanadi. Hech bir televideniyaga, hech bir teatr sahnasiga o'xshamaydigan, har yili kirib ming-minglab bolalar ilm oladigan doskani oldi ham juda katta teatr hisoblanadi. Sen juda katta aktyor bo'lasan desa, men mayli deb topshirdim. Shundan keyin o'zi oilamda ham otam ham onam o'qituvchi bo'lganligi uchun, o'qituvchilik kasbi menga bolaligimdan yaqin bo'lganligi uchun va shu kasbni tanlashga to'g'ri keldi. Ham taqdir taqozosi, ham sharoit nazaridan. Ilm olami misli pilla poyalarga o'xshaydi. Tinimsiz mehnat, sabr-toqat bilan tashlangan qadamlar insonni yuqoriga boshlayveradi. Taqdirning ajib hazili sabab shu sohaga kirib kelgan ustoz mana salkam yarim asrdan ortiq vaqt yosh avlodga ta'lim berib kelmoqda. Tarbiya masalasiga kiradigan bo'lsak, Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni taklifi bilan hozirgi kundagi yoshlarimizni milliy qadriyatlardan uzoqlashib ketayotganligi, ayniqsa ularning umumiy san'at, umumiy madaniyat milliyligini yo'qotib, o'zligini yo'qotayotgan paytda milliy qadriyatlarni ifodalovchi ota bobolarimizdan necha asrdan davom etib kelayotgan ajoyib qadriyatlarimizni tarbiyalash, sof va samimiy islom dinimizni yoshlarni qalbiga kiritish, fuqarolik jamiyati nima, shaxs nima kabi narsalarni o'qitishimiz uchun tarbiya fani havoda kerak deb tarbiya fani ochildi. Abdurauf To'layev o'zining uzoq yillik hayotiy tajribalaridan xotira atalmish bebaho kitob yarata olgan. Yaxshi o'qituvchi yonib turgan shamga o'xshaydi. U yosh avlodni tarbiyalashda, shogirdlar tayyorlashda, ularni yo'llarini ochishda yorug' nur bo'lib turadi va yillar davomida so'lib boradi. Sham singari so'nib boradi. Men buni nima uchun aytmoqchiman? Domlamiz bir necha yillik ser mashaqqatli ijodlari o'quvchilarga yosh avlodni tarbiyalab kelayotgan, shu qatori o'zimni ham ustozim bo'lgan. Bilasizmi? 1000
1974 yılda men 6 sınıf okuyucusu bugün ben. Şu payda domla yenge bizge ona tıl ve edebiyat okuyucusu bulup kirgen. Şu payda cüdeyim şicatlı, öz fanını yaş görüldüken ustaz edin. Davırlar aylanıp takazası bilen domla men bir yerge rehber bulup ben, domla men kol astımge geldim. Men bundan domla hem özü hem ben aytadı. Men dedi judayam xursand bo'laman dedi. Seni qo'lingda ishlayotgan. Bir paytlar sen meni ta'lim tarbiyamni olib dedi. Shu darajaga yetganligingdan men xursandman dedi. Ustozimga shunday ta'rif beraman. Chissa edim hayotning qalami bilan. Oftobga o'xshagan suratingizni shogirdning sho'x to'la olami bilan ta'riflay olsam edi qudratingizni. Ustozni ta'riflashga ojizman. Bunday ustozlar juda ham kam e'tirof etishga loyiq. O'tkir zehn, kasbga bo'lgan muhabbat sabab ham kasblari tomonidan tengsiz ustoz deya qadrlanish ham bir sharaf. Ustozni ulug'lar, kim bo'lsa ulug'. Ustozga joizdir hamisha qulluq, qorachi qadrini anglamoq ko'p soz, o'sha qorachiqning nuridir ustoz. Kasb-hunar maktabimizning eng bilimli, faxrli, ko'p yillardan buyon faoliyat yuritib kelayotgan ustozlardan biri Tulayev Abdurov Avdiniyevich bo'ladilar. Ustozni men go'yo kitobga o'xshataman. Kasb-hunar maktabiga kelganimga 20 yil to'lgan bo'lsa, shuncha vaqt mobaynida ustozim menga mana shu ona tili adabiyotining butun sir asrorlarini, shoir va yozuvchilarning hayotini sidqi dildan o'rgatib, darslarda qo'llaydigan metodlarda ham samarali yordam berib kelganlar. Ustozning boy tajribasidan, mashaqqat sirlaridan qancha o'rgansak, shuncha oz. Kelajakda biz ham ustozning izidan borib, ustozga munosib fidoiy shogirdlar bo'lishga harakat qilamiz. Ustozimiz Abdurov aka To'layev bilan bir necha yildan bilan buyon faoliyat yuritamiz. Nuroniy ustozlarimiz juda ko'p kasb-hunar maktabimizda. Shulardan biri Abdurov akamiz. Bizni aynan sohamiz bir, ular ham filologlar. Shu yillar davomida ular tajribalarini biz bilan o'rtoqlashib, bizni har xil darslar o'tishga, har xil tajribalar o'tishga undaydilar. Eng tahsinga sazovor tomoni shundaki, ustozimiz juda shijoatli, kuch-quvvat, g'ayratga to'la. Mana men kattaman, yo'man o'tirishim kerak demaydilar. Yoshlarga aynan namuna bo'ladigan darajada faoliyat yuritadilar. Hattoki mana hozir davr talabi innovatsiyalarni oshirish, davr talabi texnologiyalardan foydalanish, aynan mana shu sohalarni o'zlashtirish bizni vazifamiz. Biz bundan chetda qolmasligimiz kerak deb har doim izlanishda. Alloh mana shularni yoshlarga yetkazsin. Biz ham mana shunday ulug' ustozlar bo'lib, shularning izlaridan borsak, kam bo'lmaymiz. Juda ko'p narsalarni shu yillar davomida o'rgatdilar. Ustoz otangdek ulug' deyishadi. Mana shu o'rinda bir she'rni aytib bermoqchiman. Donishmand kishiga dedilar bir kun: "Oqil sen, yaxshilab fikrlab ko'rgin. Birinchi o'ringa qo'yarsan kimni? Aziz otangnimi yo muallimni?" Avval ustozimga bergay men salom. Barchani hayratga soldi bu kalom, yoqa tutdilar u aytdilar hayhot, nahot otangdan ham ulug'dir ul zot. Ha, otam joy olmuş yurak yurakdan, yerga tushirdilar meni falakdan. Ustozcha ko'nglimni burib iymonga, ko'tardilar yerdan meni osmonga. Ana qarangki, mana shu yerda ham aytilgan, haqiqatan Alloh insonni yerga tushirdiki, uni yerdan osmonga ko'taradigan shaxs bu ustozdir. Ustozimiz mana shunday sharafli kasbni cho'qqisiga yetkazdilar. Hozirgacha tayyorlagan shogirdlari qanchadan qancha, son sanog'i yo'q. Ular hozirgi kunda mana shu O'zbekistonimizning buyuk kelajagini ta'minlash uchun xizmat qilmoqda va bundan keyin ham hali ularning mevasi yana davom etadi. Xudo xolasa biz ham ularning izlaridan boramiz. Fidokor muallim uchun bu kun umr yillarining olis manzillariga sayohat onlari bo'ldi. Abdurov To'layev sevimli shogirdi Muhabbat Tursunqulova bilan birga ilk ta'lim olgan va ish faoliyatini boshlagan Piskent tumani 27-chi umumta'lim maktabiga tashrif buyurdi. Inson
hayatta bir merte yaşar eken. Yaşı ulgayıp kalganda arkaya bir karap, men kanday yaşadım, neme kıldım, kanıga fayda keltirdim deyip oylap kalar eken sen. Şu hayaller beni uzak 1956 yıllarda alıp barbaydı. 56 yılda ilk par Piskent Tümeni'deki mektebinin birinci sınıfına okuşka kirip, mezkur mektebinin toluk kursunu 1967 yılda tüketip, o şehirli Taşkent Vilayeti Devlet Pedagogik İnstitüsü'nün Özbek Dil Edebiyatı Fakültesi'ne okuşka kirip, okuşlarını bitirip, yine kaytıp, şu dargahka okutucu olup geldim. Okutuculuk devamında ustazlarımdan cüze kopnerse örgendim. Mesuliyet neme, cevapkarlık neme, balalarını dünya karasını kanak özgürtiriş mümkün. Kandaya kılıp onlarda onge yangın mavzunu caylaş kabı sırlardı. Şu mektepte örgendim. Şu bilen bir gelikte yıllar öttü. Uşak soranlı, dakşatlı Sovet hükümeti devride paxta dalalarda, qozalarda qolib ketdim bolalar bilan birga bo'ldim. Hamisha shular bilan birga yurib, o'sha paytda hamma joy 9 ay o'qitsa, biz 7 ay o'qir edik, chunki hamisha paxtada bo'lardik. Shu kunlarda ham qiynalib bo'lsam, o'z kasbimdan voz kechmadim. 1991 yilga mustaqillikda ko'zimda yoshlarimdan kutib oldim. Chunki ilk bor bizi babalarımız, cedid babalarımız, Sufizade Şair, Mahmud Kıcı Bekbudi, Abdullah Evlani, Münevver Khani, Abdurrahman Khani, Fitret Kabiler, nihayette istiklalını arzu kılıp, şu yolda köp azablar çekti. Onlar körmeden baktığı eriştim deyip, hem kışlaklarımda okuçlarla müstakillik neme yekerliğini kolundan kegeçe düşündürdüm. 1993 yılda Samarkand'da bolgan ilmi ameli konferansiyada katnaşış müyesser buldum. Şunda müstakillikke erişkenimizden keyin nimen okutamız, kim okutadı, kanday okutadı degen şiar asasında katta ameli konferansiya buldu. Şu ameli konferansiyada söz verildi 3 minut dakikada. Taşkent Vilayeti Piskent Tümeni 27. Orta Umumta'nın Mektabı'nın ana tıl edebiyatı okusu Töleyip Abdurov'a söz veremiz degende, men ilk bar 7. sınıftaki edebiyat dersindeki Safa Okulu'nun Şah Edip eseri hakkında öz fikrimde bildirdim. Çünkü köplü derslikte kamçılıklarda etişke doğru geldi. Ve bu narsalar bugün dersinden çıkartıp taşlandı. Oşa 93. yıldan keyin 98. yıl geçe çünkü köplü işlerde amelge aşırdım. Şunu kısabıga 2003 yıl sentyabrda Mehnat Şöhreti Ordeni devlet mükafatına sazavar kılganda men bütün 40 yıllık 30 yıllık faaliyetimde azaplarım, yıklaganlarım, kasal boğanlarım hepsi yığılıp gitti. Men şu yurtumga, halkımga kısmat kılganımda şunçalık devletim beni takdirlegani Taşkent'ten ta Piskent'e kegençe yığılıp kegemin. Men bu benim hayatımda en unutulmaz dakikalardan biri hisoblanadi. Teki bekarga yaşamagan ekanman. To'g'ri, o'qituvchiman. Chet eldi mashinalarni minmadim. Qasa-qasa narsalarni qilmasam ham hamma o'quvchilarni qalbida qoldim deb o'ylayman. Aynan shu maskanda 32 yil mehnat qilgan muallim bugun ham o'sha tanish xonada dars o'tmoqda. Faqat o'quvchilari allaqachonlar hayotda o'z o'rinlariga ega bo'lgan respublikaning eng oldi mutaxassislari. Mehri daryo, daryo muallim. Qalbi cheksiz, dunyo muallim. Bilsam har so'zingiz tillodek ekan, quyoshday nurli, ziyo muallim. Hayot yo'llariga bizni qo'lidan yetaklab olib kirgan mehribon murabbiyim. Samimi davralarni to'rini egallab yurgan jonkuyar ustozim. Har bir sabog'ini bugun bilsam tilloga teng ekan. Har bir sabog'i bugungi kunda bizning har bir qadamimizda dasturul amal, qutlug' bir yo'llanma ekan. Ustozimga tilagim umrlar uzoq bo'lsin. Hayot yo'llari farovon bo'lsin. Keksalik davrining huzur halovatini, aziz farzandlarini rohatini ko'rib yursin. Bu ustoz bir umr yurt yukini yelkasiga olib yurdi. Xalq g'amini qalbida olib yurdi.
mana shu qishloq uchun, mana shu xalq uchun chin dildan xizmat qildi. Nafaqat men, balki butun qishloq xalqi Abdurob aka desa bir umr ta'zim qilib esga oladi. Men shunday ustozga shogird ekanligimdan faxrlanaman. Muallim maktab ostonasiga ilk qadam tashlagan murg'ak qalblarga ezgulik yog'dusini baxsh etguvchi inson Abdurauf To'layev ana shunday qalbi quyosh, mehri daryo ustozdir. Mana 1971-yili Abdurauf akam oliy ta'lim bitirib keldilar, bizda dars berib boshladilar. 7-sinf o'quvchisi edim. Ulardan juda ko'p ta'lim oldim. Ular yaratgan obrazlar, har bir fanni o'tishlari, adabiyot, ona tili darslaridagi ishlariga juda ham mehr berdik. Darslar juda ham chiroyli o'tardi, qiziqarli bo'lardi. Sahnalashtirilgan asarlarni juda chiroyli qilib oborardilar. Undan tashqari to'garaklar bo'lgan, to'garaklarga qatnashganmiz. 71-yil o'quvchi bo'lgan bo'lsam, shu ustozni mehridan o'qituvchilikka mehr oldim, o'qituvchi bo'lishni o'zim oldimga maqsad qilib qo'ydim. 77-yili mana shu dargohga ustoz bo'lib keldim. Ustozim bilan yana yonma-yon ishlashga to'g'ri keldi. Ilohim, ularning umrlari uzoq bo'lsin, hojatda bo'lish nasib bo'lsin. Hammalaringga katta rahmat. Ilohim, ustozlar hech qachon esdan chiqmasin. Men ham ustozimni bir umr yodimda qoldiraman va yonma-yon ishlaganimdan xursandman. Qahramonimiz o'zi uchun qadrdon ta'lim maskanini tark etar ekan, xayollarida maktabda kechgan ba'zan suronli, ba'zan sokin kunlar xotiralari marjondek tizilgan bo'lsa, ajab emas. Abdurauf To'layev tengdoshlari nafaqa gashtini surgan bir paytda yuragidagi olov tafti sababmi mehnatdan tinmaydi. Ustoz Olmaliq shahar nuroniylar jamiyatining ham faxrli a'zosi. Shahrimizda olib borayotgan barcha jarayonlarda qo'shilayotgan hissalari uchun mehnat faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlangan bu inson va mana shu ta'lim sohasida mashaqqatli xizmatlari uchun mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan. Bu bejizga emaski, bu insonni yillar davomida olib borgan o'zini mana shu yoshlarga bergan ta'limi, yoshlar tarbiyasida olib borgan ishlari albatta bu tahsinga sazovor. Har doim shu nuroniylar bilan yelkama-yelka turib biz bilan xizmat qilayotgan insonlardan biri. Shuning uchun biz bu insonga har doim sog'lik, salomatlik, tanajonov sog' umrlari uzoq bo'lishini tilab qolamiz. Gap To'layev Abdurauf domla haqida ketganda men bularni juda katta hurmat bilan eslayman va gapiraman. Demak, ta'lim tizimida biz domla bilan juda ko'p yillar birgalikda ishladik. Bu inson o'zining fidoyligi bilan, yoshlarga g'amxo'rligi bilan alohida o'rin tutib turardilar. Shu ta'lim muassasalarida ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimida ishlagan davrlarda yoshlarning tarbiyasiga juda alohida e'tibor qaratardilar. O'zlarining yangi pedagogik usullari bilan, uslublari bilan shu yoshlarning tarbiyasida doim turli seminarlar, ko'rgazmali chiqishlar bilan chiqardilarki, bularning mana shu sohadagi tajribalari doim shahrimizda zarur holatlarda, vaqtlarda viloyatda ham ommalashtirilgan vaqtlari bo'lgan. Abdurauf To'layev chin ma'noda kasbidan baxt topgan inson. Uning barcha kasbiy yutuqlari ortida rafiqasining xizmati cheksiz. Zero tinch, xotirjam oilaviy muhit qahramonimizni bor vujudi bilan sevimli kasbiga o'zini baxshida etish imkonini bergan. Turmush o'rtog'im bilan shuncha yillardan beri birga yashab kelyapmizki, bag'rimizda farzandlar katta bo'ldi, nevaralar olib o'sib ulg'ayotdi mana. Kelasi ham Xudoga shukr, qizimiz bor, o'g'limiz bor. Xudoga shukr, ular farzandlari bor, nevaralar bag'rida baxtli yashamoqdamiz. O'qituvchi bilan yashashni o'zimga bir faxr, iftixor deb bilaman. Qiyinchilik, o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor-u, lekin qandaydir saviyasi kuchli, oliy ma'lumotli inson bilan yashash maroqli bo'ladi. Qandaydir yangiliklar, o'zim bilmagan narsalarimni bu inson orqali ko'p narsani bildim. Kasbini shu darajada yaxshi ko'radiki,
hech bir kasal bo'lib qolsa ham iloji bo'lsa albatta ishiga borsa-da, ishiga borib, ishida ishlab kasalini ham unutib yuboradigan inson. Uyga kelganda yana o'sha jarayon davom etadi. Uyda ham dars o'tamiz, xolisa. Mening ismim Yasmina. Men ham otamga o'xshab kelajakda ustoz bo'lmoqchiman. Men ingliz tili ustoz bo'lmoqchiman. Men shifokor bo'lmoqchiman. Hamma odamlarni kasallik yuqmashi uchun hammani tuzatmoqchiman. Muallimlik misli bir bog' bo'lsa, Abdurauf Tolayev unda bog'bon. Shogirdlari esa nozik gul kabidir. Tinimsiz qilingan parvarish sabab bugun qahramonimiz ilm atalmish ulkan bog' yarata oldi.